ssalomu alaykum aziz qarindoshlar shl xayrli bo'lsin biz ilgarki darslrimizda kompyuterniki google Chrome orqali google tarjimani bilan er turbikatlarni har qaysi tillardagi turbikatlarni tarjim qilishni ko'rib chiqqan ham bizn bugungi darsimizda android bo'lsin yoki alma telefon bo'lsin telefonda hohlgan bir turbikatlai tarjim qilishni ko'rib chiqamiz buni ichida facebook twitter va boshqa ijtimoiy aloqa qurollarim bor unda

hamda biz ochamiz qarasanglar xolgan tillardaki to'r bekti ocsaq bo'ldi man unda pianii ingliz til mazmuniniki bir mazmunni ochayin ochgandan ekin qarasanglar mana bu ekranniki o'ng taraf ostidaki uch to cheket ya'ni mn yo'qolib ketdipay bo'ldi m chkit chekitni bosgandan kekin qarsalar m yerda mana chever yoki inglizcha translatedeb chiqdi

uyg'urcha deb uyg'urchani tanlagandan keyin mana uyg'urcha tarjim qilindi deangap hamda qarasanglar masalan yana mushhani bosgandan keyin yana mush birinchisini bosgandan keyin bu yerdan arabcha bossak arabcha tarjima qildi dean bu shaklda ingliz tilidagi batlarni uyg'urchaga va yoki boshqa tillarga tarjima qilishni ko'rib chiqdik hamda masalan endi biz mana bu facebookniki turkcha batlarni uyg'urcha tarjim qilib qo'qaylik ochgandan keyin qarasanglar ya'na avtomatik shaklda manat chiqyotdi agar abtomatik chiqmay yoki mana bu ostidaki chever degan xat chiqmay qolib qolsa mana bu kirib asosiysnlar bu yerda dillar de dillarni ochgandan keyin qarasanglar mana man tarjim qilgan yoki tarjim qilish jarayonida ishlatgan tillar arabcha turkcha inglizcha uyg'urcha amma asteriskini bes vəsə ilə avtomatik tərcümə qılalaydıqım bətləni öz avtomatik astıda tərcümə qismı deməkində bir əskək düşübtdi. Çıxdı, çıxıb vaxtı birbaşa ikitərcümə olsa sin tərcümə qısalmama yəki qımma salmama oldu. Yəki bunu üçrəsək üç özümüzün qısaq oldu. Məsələn turikcha bosgandan keyin osla chaverman ya'ni birinchisi faqat tarjim qilma degan gap ostidiki tarjim qilishni askar yoki tavsiya qil degan gap bu sheklda tavsiyalab bu shaklda tavsiyalab tillarni tarjim qilbosanglar bo'ldi endi qarasanglar abtomatik turkcha mazmunni o'ziniki turkcha kanligini o'zi abtomatik nima qildi uyg'urcha sheklda chiqdi endi man bevosita uyg'urchan bosgandan keyin manaqarlar

ingliz tilidan uyg'otilga bevosita tarjima qildi amerika qo'shma shtatlarining qirq beshinchi prezidenti prezidentin go'zal bir shaklda tarjima qildi degan gap mana bundan keyin asos jiatin to'g'ri shaklda mana davlat rahbarlariniki bayonotlarinimi uyg'urcha o'qiy olamiz degan gap masalan non prezident mayk pens <laughs> bu shaklda tarjima qilyatdi E, torninki biroz ostliq sabablik majmuldini davomini ko'rolmay eyoiman hmm. donald trump şu qarangar yana shu tobu shekilli bo'lyotdi ya'ni ko'ryotganilardek e, tavsiya qildi yoki belə vəsita öz zaman tərcümə qoysa. Məsələn, tərcəh qımmasa. Məsələn, mavi yapın dilini açayla. Açqandan kən, mə üstdə yaponca və uigurca deyib çıxdı. Görürsünüz qonaqlarik. Əgər yaponca deyib çıxmay, avtomatik bilənmə qapasa. Mə çıxçıqnını besib, əslindəki, ən əslindəki bu səhifə yaponca emasmı deyəndə besib bu yerin yaponca və ya ki yaponca emas. Şunun qarda fikr ber bo'ldi masalan tanlan bervesak masalan xato tarjima qilaylik qaranglar mana hozir manabu bedning o'zi ham millati yaponcha lekin men bu yaponcha emas deb xato holatda azariha va uyg'urcha shaklda tanladim hamda masalan buninki asosiy sababi e, facebookda ham uyg'urcha ham turkcha masalan oshatilla bo'lib qolsa e, o'sha shaklda abtan tilni hali qancha o'zgartsak bo'ladi masalan turkc qilayli qaranglar manuna o'xshash bir sayining ichida ko'p tilla bo'lib qolsa masalan uyg'urcha yoki turkcha oralash kepi qolgan bo'lsa biz turikchani uyg'urch qilmoqchi bo'lsak Yani AB köşüp ötkenimde Mühedin yani Müş oranından Anla karkı müş oranından bir tildin bir tildi tercüm kılığın Yani mesela A tildin B tildi tercüm kılmak için A tildi Yani meyadık A tildi Türkçe B tildi Uyghur çıkan olsak Müş bir bedden özü deki Uyghur çarip şu bedi türü verdi Ve aslı deki Türkçe'nin Uyghur çarip de Tercüm kıldı Bu şekilde mi yine yani, facebook twitter va boshqa munosabatlik paytlariga har xil tillarni shuning qarta tanlash orqali Uyg'urcha tarjim qila olamiz degan gap. unda so'ng darsimiz mushohi bo'lsin ham ko'p qiynarani foyalan uchun darslarimizni o'zaro tavsiya qilib qo'yishni texim yaxshi bo'lgan darslarni ishlay olishimiz uchun qonimizga agish birga darslarimizga bosh barmoq besish orqali yoqtirishini unutmag'aysizlar allohi amonat